Assalomu alaykum, hazrat. Tahajjud namozi kechaning qaysi qismida to'g'ri kelishligini yoki qaysi soatda o'qish lozimligini aytsangiz. Javob: Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurayrata anna Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam qol: Yanzilu Rabbuna tabaraka va ta'ala kulla laylatin ila as-sama'id dunya. حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له رواه الأربعة أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قرنده رسول الله صلى الله عليه وسلم ددلر رب مستبارك وتعالى har kechaning oxirgi 3dan 1 qolganda dunyo osmoniga nozil bo'ladi va kim menga duo qiladiki, men uni qabul qilsam, kim mendan so'raydiki, men unga bersam, kim menga istig'for aytadiki, men uni mag'firat qilsam deydi. To'rtovlari rivoyat qilishgan. Bu hadisi sharifdan tahajjud namozini kechaning oxirgi 3dan 1ida o'qish afzalligi bilinadi. Chunki o'sha paytda Alloh taolo dunyo osmoniga tajalli qilgan, duo, so'rov va istig'forlarni to'siqsiz qabul qilayotgan bo'ladi. Albatta, bundoq fazilatli vaqtni tahajjud namozi ila o'tkazayotgan banda g'oyat ulug' maqomlarga erishishi turgan gap. U vaqtda bandaning qilgan duosi Alloh taolo tomonidan darhol qabul bo'ladi. So'ragan narsasi beriladi, gunohlari kechiriladi. Shuning uchun bu amalni qilishga, ya'ni tahajjud namozini kechaning oxirgi 3dan 1ida o'qishga o'tmog'imiz, qilayotganlarimiz yana ham qat'iyatli bo'lishimiz kerak. Vallohu a'lam.